Tadam! Akam, qochdik. Akam, Yo'q. qoch! To'xta. Voy! Bu yoqqa kel. To'xta. Bu yoqqa. Qaysi biring bu? Aka, aka, men, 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 men. Aka, men. Nima qilib yuribsan? A, romantika qilmoqchi edik, sevgi izhor qilmoqchi. Ish vaqtida sevgi izhor qiladimi? Hozir boraman, aka. Nima eshitamassan? A, 2 soat ko'p ishlab beraman. Nima avariya bo'ldim dedilaring? A, shunaqa chaqirmasa kelmasdi. Ano qildi Murod hammasini. Murodni ham, seni ham. Aka, tepma. Aka. Voy! Pochcha. Ey. Nima qolsa endi hozir? Yana men aybdor. Tavba. Ishdan bo'shading, xabaring bormi? Voy bechoralar. Yomon bo'pti-yu, a? Ishdan bo'shadinglarmi? Endi nima qilasizlar? Bo'shadinglarmi emas, bo'shadik. Yo'q, yo'q, men meni aralashtirmanglar. Men hammasini yaxshi bajardim.